Kimsiz uy jimjit va zerikarli bo'ladi? Kim uyda internet sekin bo'lsa, birinchi asabiylashadi? Kim yo'q narsadan ham shubhalanadi? Kim ko'proq pul ishlatadi? Kim mehmon chaqirishni yaxshi ko'radi? Kim jahlda o'zini nazorat qila olmaydi? Kimning keraksiz kiyimlari ko'p? Ikkalamizda qanaqa bo'ladi? Krossovkalari bor. Kim o'zini ko'proq yaxshi ko'radi? Kimning muammosi ko'p? Kim qaynonasini ko'proq yaxshi ko'radi? Kim tavakkalchi? Kimning xotirasi past? Kim 5 minut deb yarim soat kechiktiradi? Kim birinchi bo'lib yarashgisi keladi, lekin g'ururi qo'ymaydi? Yo'q, qarang, ularganincha ol.